momolarning izlaridan yurmay qo'ydi-ku qizlar. Qarang endi uzun ko'ylak kiymay qo'ydi-ku qizlar. Ko'ziga surma, qoshiga o'sma surmay qo'ydi-ku qizlar. Bilmam, zamon o'zgardimi yoki odamlar. Uzun sochli do'ppi kiygan qizlarni topa olmaysan. Sochini kesganlarga bir qaramay o'ta olmaysan. Bu mening o'zbegim deya faxrla ayta olmaysan. Bilmam, zamon o'zgardimi yoki odamlar. Avvalgidek sevgining ham qadri aslo qolmasa. Yigit qizlar telefondan o'z baxtini ovlasa, sevganiga yetmoq uchun o'tdi kuyib yonmasa. Bilmam, zamon o'zgardimi yoki odamlar. Qadimda o'zbek ayolin ta'rifi baland bo'lgan. Bardoshi, sabri esa oltinlarga teng bo'lgan. Avvalgidek sadoqat, mehr qaylarda qolgan. Bilmam, zamon o'zgardimi yoki odamlar. Yigitlar o'zga yurtga pul ishlashga ketmoqda. Ko'pchiligi ota-ona farzandin unutmoqda. Oxiratda bundaylarni ayting nima kutmoqda? Bilmam, zamon o'zgardimi yoki odamlar. Aka-uka qarindoshlar bir-biriga yot bo'ldi. Pokiza qalblar o'rni g'azab, nafratga to'ldi. Insoniy fazilatlar ko'z o'ngimizda so'ndi. Bilmam, zamon o'zgardimi yoki odamlar. Bu dunyo mezbon ekan. Biz unda mehmonlarmiz. Yashamoq uchun kelgan bizlar tirik jonlarmiz. O'z nafsiga qul bo'lgan biz baxt qarolarmiz. Bilmam, zamon o'zgardimi yoki odamlar. Unutmang siz qadimlardan o'zbek nomingiz ulug'. Bobur Mirzo Alisherlar dunyoga bo'lgan suyuk. Yo'qotmang siz o'zligingiz, bo'lmoq qiyindir buyuk. Bilmam, zamon o'zgardimi yoki odamlar.